Lanata. Qani u Jinursen? Nima qilyapsan? Qabr kavlayapsanmi? Jinursen qayerga qo'ygandi buni? Nimani, Niger? Ana va qurg'urni. Ishni boshlashdan avval miyamni tozalab olishim kerak. Yana qanaqa ish to'nka? Oshnam LB bitta harbiy haqida aytdi. Unda bir dunyo qurol bor ekan. Emmetnikiga o'xshab chirigan emas. Yaxshi, men sen bilan. Ha, sen doim men bilansan. Qachonki ozib-yozib kelib qolsang oldimga. Toshingni ter, Niger. Jinursen. Tortib ko'rasanmi? Yo'q, og'a, bu axlat menga to'g'ri kelmaydi. Qayerga jo'naymiz? Sharqiy plyajdagi bitta badavlat eshakning uyiga. Kech tushini kutsak yaxshi bo'lardi. Bu ablah uxlab yotganda ishni bitiramiz. To'g'ri aytasan. Ha, shunaqa. Bo'la qol, Niger, nimani kutyapsan? Qadrini. Ey, qo'ysang-chi. O'tir, Galvars. Qani bu qariya? Qani u Jinursen? O'zingni bosib ol. Biz hali yetib bormadik. Haqsan, Karl. Sen doim haqsan. Janob haqiqatsan. Og'zingni yum. Og'zimni yumish qo'lingdan kelmaydi. Kimni qo'lidan keladi? Kim bilsin? Qani boshladik bosqinni. Shoshma, ichkariga kirib, sekin qurollarni olib sekin suramiz. Ha, tushundim. Xuddi ninzalardek. Qani chiq, ablah chol. Og'zingni yum. U menga bas kela olmaydi. Qo'rqoqlik qilma, Karl. Xo'p, Galvar, sen kirinda. Men xushtak chalishingga tayyor turaman. Shunday davom et, CJ. Nima degandim men? Qurollarni qara zo'rligini. Sen tug'ma o'g'risan, og'ayni.
Qani jo'nadi gunda. To'g'riga yuraver. LB da garaj bor Sevilya hududida. O'sha yerga boramiz. Tushundim. Quloq sol, Ryder. Sen bu balo chekishni tashlashing kerak. Nima? Sen shunaqa ablahlikni yig'ishtirsang, men ham yig'ishtiraman. Gapni olib qochma, og'ayni. Ablah. Bobda unut gapimni. O'zing unut, ahmoq. Bir kun kelib jahlimni chiqarganing uchun afsus qilasan. Noto'g'ri eshitmadimmi? Aftidan bu ablahga yana nimadir yoqmadi. Jin ursin, yosh boladan farqing yo'q. Sen bilan boshqa gaplashishni istamayman, Galvars. Ko'rding, aytgandim-ku, ish juda oddiy. Ha, bundan osoni bo'lmaydi. Quloq sol, CJ. Bunga o'xshagan ishlar juda ko'p bo'ladi. Yaxshi, quloq sol. Men charchadim. Keyinroq ko'rishamiz. Yaxshi, birodar. Shunchaki gaplarimni o'ylab ko'r. Hey Ryder, nima balo qilyapsan? Yashirgan narsamni topa olmadim. Shunga boshqa tayyorlayapman. Buni qara, qiyin ish emas. Hey, unday qilma. Hozir yonib ketamiz. Xayrli tong bolalar. Sen kimni bola deyapsan, Tonka? Nima deb ataylik unda? Pakana debmi? Nima balo bu? Balo. Toshingni ter. Nari tur. Xata zo'ru. Nima tayyorlayapsan? Menga ataganing qani? Ey, qochib turgan, maylimi? Tonka. Mana, asabimni buzma faqat. Xotinim bunaqa ishlarni juda yoqtiradi. Xullas, bitta poyezd rejalashtirilmagan to'xtashni amalga oshirish kerak. U yerda sizlar olishingiz kerak bo'lgan narsa bor. Bu halol biznes, yigitcha. Ko'rishguncha, bolalar. Ablah. O, Karl. Boshqa politsiyachi o'ldirmaslikka harakat qilgan, maylimi? Sen qaytganingdan keyin jinoyat sezilarli darajada oshdi. Xalqqa sodiq xizmat qilishga harakat qilyapman. Soat 5 da keladi poyezd. Sen hayda, CJ. Sen axir bizni usta haydovchimizsan. Obbo, yana eski gapni boshladingmi? Meni qanday haydashim haqida gapiraverma, jonga tegding. Agar mashinani ag'darib yubormasang va havoga parvoz qilmasak mayli. Sen bilan tortishib charchadim. Yaxshi, demak sen diqqatingni yo'lga qaratyapsan. O'z og'alaringning asabiga o'ynashni yaxshi ko'rasan-da. Shunchaki men ularni asray deyman. Tirnoq ichidan kir qidiribmi? Yo'lingga qara, jinurg'or, yo'lingga qara. Mana keldik. Mana shu poyezd. Janursan, vagoslar bizdan birinchi kelganga o'xshaydi.
Bu nima endi? Balislar ham aylangani keldimi? Aftidan Tenpenni janubdagi barcha to'dalarga xabar berib qo'ygan. Biz ularning dodini berib qo'yamiz. Bora qol CJ, poison tekshir. Lanati, bu nimasi endi? O'zingni bos bola, biz ortingdan boramiz. Qutularni menga ot, CJ. Ushladim. Yaxshi uloqtirish, Galvars. Yaxshi. Sen meni o'ldirmoqchimisan? Yana bitta. Yaxshi CJ, yetarli bo'ldi. Mashinaga sakrab gazni bos tonka. Politsiya ortimizda. Ketdi Gruga. Janursun, bola, senga gap yo'q. Sen ham og'a. LB hozir mana bu matohlarni yashirib qo'yadi. Yaxshi, ko'rishguncha. Gruda, birodarlik bir umr, CJ. Bir umr. Hey, Ryder! Oppa, yana o'sha ahvol. Ryder! Ha, CJ? Hey, CJ, menga aytchi, nega men maktabni tugatmaganman? Chunki sen 10 yoshingdan giyohvand modda sotishni boshlagansan. Yo'q, bunga emas. Ha, ballis rangidagi ko'ylak kiygan o'qituvchiga qilgan ishing uchun. Yo'q, yana topolmading. Sababi shuki, meni aql darajam maktabdan ancha yuqori bo'lgan. Men eng zo'riman ukam. Ha. Men dahoman. Kimda qurollar ko'p? Eng ko'p qurollar kimda bo'ladi, ha? Kimnadir uyida arsenali bordir. Bilmadim. Armiyada, Niger. Armiyada. Ketdik. Tortib ko'r qani. Yo'qot buningni. Bilasan-ku, bunaqa narsalarni yaqinimga yo'latmayman. Ablah. Ikkalamizni eson-omon olib bora olasanmi? Hey Ryder, qayerga boramiz? Okean portiga. Bu furgonni qayerdan olding? Men kelganimda yo'q edi-ku. Meni oshnam LB, robot ninzani o'zi. Juda ishonchli. Ayrim galvarslardan farqli ravishda. Bas qil endi. Men ukamni yo'qotdim. Endi esa onamni. Bu shaharda nima balo yuz berishidan qat'iy nazar. Sen do'stlaring bilan qolishing kerak, CJ. Ha, to'g'ri. Well,
Bu yer gvardiya omborxonasi. Menga qara, bu yer hazilakam joyga o'xshamayapti. Eplay olishimiz aniqmi? Bu shunchaki gvardiya galvars. Arzimas zaxiradagilar. Grove Street'ning oldida bular hech narsa emas. You want some leg? Oh! Barakalla CJ. Bu iş suiqasd bo'ladi deb o'ylagandim. What was you saying? Omborni och va mana bu ablahlarni chalg'itib tur. Qani unda ishni boshlaymiz. Furgonni bu yoqqa olib kel. Men atrofga qarayman. Sen yuklarni orta ver. Okay, homie, let's load this shit up. For life, huh? It's too many damn weekend soldiers. Ketdik, CJ. Shularni o'zi yetadi. CJ, rulga o'tir. Jo'nadik. Garajimiz tayyor turibdi. Ketdik. Jenursan, ular ortimizdan qolmayapti. Nima bo'lyapti orqada? Bu chiqqan askarlarni jahli chiqqan bizlardan. Chiroyli qofiya, og'a. Ey, yukimiz juda ko'payib ketdi. Bir-ikkita qutularni tashlab yubor. Yaxshi, qarab tur. Signal bersang tashlayman. Agar shu chekish odatingni yig'ishtirmasang, sen bilan boshqa ishlamayman endi. Seni toming keta boshlayapti o'zi. Nima desang shu ahmoq. Sen nima bo'layotganini tushunganing ham yo'q. Nima demoqchisan bu bilan? Seni valdirashlaringni boshqa eshitmayman.
Qurollarni oldikmi? Oldik. Sen gangster emassan. Sen hammasi oson, silliq ketishini xohlaysan. Men esa hayotga real boqaman. Bu ish qizg'in bo'ldi. Qizg'in? Bu ish rasvoni rasvosi edi. Sen ishga doim tayyorman deysan, lekin keyin doim nolishni boshlaysan. Well, hello, a doodle-do. Enjoy a doodle-do. Only one of us walking away from this. You won't lay a glove on me. Watch what I'm doing. That's it. Keep breathing. Think you can take me, huh? Don't make me mad. I ain't pulling any punches. I'm not gonna hurt you. Watch your opponent. Know his moves. Come on, I can take it. You gotta follow through with the uppercut. Watch the uppercut. Don't leave yourself open. Use your right. Keep your fists up and together. Try and build up a combo. Watch your opponent's eyes. Use your jab to get the range.
Ahmoq. Ko'rishamiz, Karl. Bu yerda nima qilib o'rlashib yuribdi bular? Ablahlar. Bu iskovchilar jonga tegdi. Meni eng kattasi deb o'ylashyapti. Lekin men ularga baloni ham gapirmadim. Men ukajonim Karl uchun hamma narsaga tayyorman. Ha, senga gap yo'q. Bilasan-ku, oila eng muhimi. Sen biz bilanmisan? Ha, quloq sol. Amakimni qizi Meksikadan kelyapti. Borib uni olib ketishimiz kerak. Xo'p, yaxshi, ketdik. Men nega birga ketyapman o'zi? Aniq sababi yo'q. Shunchaki zerikib qolmasligim uchun. Ha, yo'g'e. Ha, o'zingni bosib ol, ukam, asabiylashma. Amakingni qizi kelyaptimi? Meksikadan. Ha, biz u bilan anchadan beri tanishmiz. Anchadan beri. Ey, meni laqqalataman demasim, ok. Menga boshqa bunday savollaringni bermagin, Karl. Qarindoshlarim, ular meni borim. Okey. Mana amakimni qizi Mary. Kelishgan. Chiroyli, yoqimli. Qani to'xta, o'zim gaplashaman. Jinursan. Buni boshida bilishim kerak edi. Ey. Ma'zur tutasan, Jose. Men El Grando Smokyoman. Va menga ko'katlar kerak. Comprende? Ey, toshingni ter, kapron. Nima? Boshqachasiga aytamiz. Bu yoqqa chiqar, ko'kato. Aks holda miyang bo'ladi, El Pachogo. Buni borib onangga ayt, pendejo. Kel, bularni adabini berib qo'yay. Bola qol, Smok. Mana ko'r ablah. Bu Smok. Buni eslab qol. Uni qo'yib yubormasligimiz kerak. Meni holim qolmadi. Dropped your paper.